Ichki ishlar vaziri o'rinbosari boshchiligidagi ishchi guruh tomonidan Samarqand viloyati hududidagi jinoyatchilikka qarshi kurashish va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olishda huquqni muhofaza qiluvchi organlarning hamkorlikda amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar samaradorligi, aholi tinchligi va osoyishtaligini ta'minlash, jamoat tartibini saqlash va fuqarolarning mol-mulklarini ishonchli muhofaza qilish, jinoyatchilikning oldini olish va ularni keltirib chiqarayotgan omillarni aniqlash bo'yicha amalga oshirilgan ishlar tahlil etilib, zarur tavsiyalar ishlab chiqildi. Dastlab ishchi guruh a'zolari tomonidan Narpay tumani probatsiya bo'limi xodimlari uchun yaratilgan sharoitlar ko'zdan kechirildi. Shuningdek, mavjud muammolar o'rganildi va ularning yechimi bo'yicha takliflar berildi. Joriy yilning o'tgan davrida amalga oshirilgan ishlar tahlil qilinib, zarur tavsiyalar ishlab chiqildi. Kattaqo'rg'on tumani ichki ishlar bo'limida o'tkazilgan uchrashuvda mahallabay, xavfsiz xonadon, xavfsiz hovli hamda fuqarobay usulida ishni tashkil etish masalalari muhokama qilindi. Profilaktika katta inspektorlari temir daftar, ayollar daftari va yosh daftariga kiritilgan fuqarolar bilan olib borilayotgan ishlar bo'yicha taqdimot o'tkazishdi. Urgut tumanida mutaxassislar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar chuqur tahlil qilinib, ularni yuzaga keltiruvchi shart-sharoit omillarini bartaraf etish bo'yicha aniq chora-tadbirlar ishlab chiqildi. Xizmat faoliyati davomida ijobiy ko'rsatkichlarga erishgan bir guruh soha vakillarining rag'batlantirilishi esa kelgusida ish samaradorligini yanada oshirishi tabiiy. Ishchi guruh a'zolari Samarqand shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiq qilashtirish boshqarmasi tomonidan qilingan ishlar tahlil qilindi. Jumladan ichki ishlar organlarida tashkiliy va tarkibiy o'zgarishlarni amalga oshirish, tartib-intizomni yo'lga qo'yish kabi jihatlarga e'tibor qaratildi.